Tasavvur qiling, man shag'alman, qumman. Hozir sekin sepan tushib ketaman. 139 ot kuchiga ega bo'lgan maxluqimiz turibdi. Bu Almark S ni shassisiga qurilgan samosval, o'rtoqlar. 5 tonna yukni ko'taradi, ya'ni 5 kubalik bo'ladi. Ramalari baquvvat, akam. Mana siz uchun samosvalni dodasini olib kelib qo'ydik. Sotib olish bo'yicha avtokredit, lizing, hattoki рассрочка larni, ya'ni o'z pulini bo'lib berishni ham yo'lga qo'yganmiz. Bonuslarimiz ham bor. Mana zip yashiklari ham bor, o'rtoqlar. Hamma kerakli narsasi bor. Домкрат imi? Sizga shu texnika kerak bo'lsa, bemalol kelsangiz bo'ladi. Biz endi choyxonaga ketdik. Salomat bo'linglar. Rostdan ham ketdik. Shofyor uchun hamma qulaylik bor. 3 o'rindiq. Mana hamma qulayligi bilan, maxsus bar bilan jihozlangan. Sizga рассрочка kerak bo'lsa, рассрочка deb yozib qoldiring. Narxlarni рассрочка bo'yicha ma'lumotini beramiz. Yoki narx deb yozib qoldira olasizmi? To'liq narx haqida ma'lumot beramiz. Yoki kredit deb yozib qoldirsangiz, boshlang'ich to'lovi bilan kreditga qanaqa chiqishni ma'lumotini bilasiz. Xullas, kimga mana shu samosval kerak, o'rtoqlar, mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilish kerak. Batafsil ma'lumotlar bilan Ideal Texnoga tashrif buyurish kerak. Xohlagan joyi surishtirib, solishtirib va bir marta bizga kelib ko'ringlar. Ishoning, boshqa joydan ko'ra arzon qilib beramiz. Bitta sinab ko'ring.